Oke. Assalomu alaykum, hurmatli tanishlar, kanalimizga xushlaringiz kelgan. Bugun mana xudo xolasa uchoqlarni olib keldik. Bozordan 120 mingga oldik. Hozirgi paytda bochkani materialdan qilib qo'yayotgan uchoqdi. Keyin shlagablok keldi, shlagablok tushiryapmiz. Hozir shlagablok ham kecha 600 tamida shlagablok. Topraga nech olib keldik? Чикарь, вот этот трюк, что хопы. Кумака, обнаружила. Похолеса, хазар. Накапливаю чувосик. Абдулпалала, Абдулпалала. Стендрам, стрелять, там те забиты, стрелять, там болды, я бы это дам с командой. Да, вот это я оператор говорю. Оператор? А что с вами? Пасу мне, да? Да, пасу мне. Слышь, вот поели, не говори оператора. Не говори, я не пасу мне. Пасу мне кияш, да? А ты говоришь, я пасу мне кияш, да? Оператор лаго. Хоп, бома сам, то ошкален сам. Олки стоят, лоди масса такая? Не знаю, не стоит. Олки стоят. Qo'lingda qoqilmaysan yo'lingda bosh bo'ladi to'yingda ota-onang bor bo'lsa tanu joning sog' bo'lar uying jannat bog' bo'lar ko'ngling cho'kmas tog' bo'lar ota-onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini oldoyim yuzga kirsin iloyim ota-onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini oldoyim yuzga kirsin iloyim ota-onang bor bo'lsa yo'llaringga dog' tushmas, yo'llaringga tog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota-onang bor bo'lsa. Yuzlaringga dog' tushmas, yo'llaringga tog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota-onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim duosini oldoyim yuzga kirsin iloyim ota-onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini oldoyim yuzga kirsin iloyim ota-onang bor bo'lsa ko'ngillarni xushlagin tushkunlikka tushmagin turtolmaydi dushmaning ota-onang bor bo'lsa
فرشتدک ملایم دعاسن آلدایم یزگه کرسن الهایم آتا آنگ بار بلسه فرشتدک ملایم دعاسن آلدایم یزگه کرسن الهایم آتا آنگ بار بلسه من حرمتلی آبون ازیلی حاضر اسمایل اگه هم ددل هم گل کلی هست بس بانیسه گه بارد یخشی کلی انجا خدا خالص پلت اگه آلش بده سوره واردل رحمت ات واردل کبچلی دعا خلی هست کنده دم انجالر صاحب اصان دل یخشیلی سال کنال قصد چه ویدیو قلدی کرو بود اصلا باز قرولش که گلدم بیتی هم قصدن شلشه یبتو ستاله خدا خالص وحبشه علی ندیده تیز هم گپ مه یخشن تیز لگده که چی یبتو حاضر من اصلا کرساته اون مدت ایشت کندم بر مدت گرگن یخش دیگن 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 استا علیکم دلیل تنونی اشد دیگن نسیل هده ها یکم بوری کن بلن علمه توره کرده یا کن بلن علمه توره بول نه یست کلا میست نیچی متر علمه توره اینه نیچی لگن اون اکیلیدن نیچی متر گتر کن اون اکیلیدن از دیگه اون اکیلی ده؟ کدام وسایل بیت اسیه؟ 5 تی، 25 متر آلمات رو گیت. هوب. 25 تا را چه داد؟ 25 تا را چه داد؟ یعنی از بو 25 خوب نیه انت دو نی؟ خاله من کیپ تلارو وانی زن؟ یه خاله تریمز نمادیله؟ یه خاله. نمادی دختره؟ دختره نمادی دو زیت چالقی نیه. دو قطع میلیه. یه خاله یعنی زن سه ساقلی زرادیو داده. یه آشنا نمایه؟ زرادیو. باتشکری گم ملی چنین پیچ؟ نمی‌دونم. چه بوسه کی داشتیم بلای نه. یه. اون سعی می‌کنه گندم ولی نمی‌کنه داشتند. حالا یازده گندار لرنه. او تبلت گم می‌کال مو؟ تبلت یه شکلی همه است. تبلت گم؟ نه. همه تبلت یه شکلی. اول لازم چکوپ که بیارم من باشم. انجامش سه بوسه. ایمان یه بار گونی لایم. بانو خان خاله. پاپا واسه من نه؟ پاپا نه یوه اکرا آت سد یارش ولی همس ارکان نه یکی رو کلی آده سلام اپا نه تیلیمان نه یپلش ات تو کلی کچه رو سورنه گیزه چکمی بس یوه نه که واقعی لگه افتره همین ها آز کرم من نه چی؟ علی گه علی آجانم می گپ لکه این نه دا حالا سا بگیم بیتا ده یه پینه بلویم زیت میدم پینه بلویم خرودم میکیم پینه بلویم نه هاور آب یلشم گره یکندم نه بوزه برای ساب کسی بلو را ده اخرا پینه بلویم نه ها بگیم پینه بلویم رو قوره همه ایت ده بلو رو هم من نقومه ده بربر قوم نرسال آب کلشم سمنت آب کلشم گلیم از یا سمنت کلیم سمنت هاتو چخاب بار این باش باش لگه همه ایتر بما سماز برن چورنده قوم علمتورا پینه بلو کلی بلو این نسل اگه پینه بلو رو ده ات ورسیز هم بلو رو اگه سیز مالا رو بگیم چی کسی برول باشه یوزه لیتا کسی یوزه لیتا هم رو آرامزه برامز اگر ما قصه ایست اگه رو قیامز من آدم راقب آقایم جوز تیوه ترگن جوه دیمان چه خوری دوز آچه ترگن دیم برای تا تردنم هم بده تردنم هم فرقه بگو نه بولو را منو علی خمت تلفون لکی میکه؟ ها؟ خمت تلفون لکی خمت تلفون لکی بله بزی که باز مد انا خمت لکی خمت لکی اصلا اما کورنش و افشه چرا لپ بالده من اوزان آخره گنده من کوری لده آن چرا کتار لپ بالده سوالا تیزلی یه یپیو حالا متا که چه دومان هم تشکن هکم هم گرد دوله منه حالمه این داکه؟ بیتو ها میکه یوم هم چشک دوله اگه مشم خلا اگه ده سو سرا بگرن خواب تالا هست اشه چشکن ده چگان آقا مدت او برو ورد بدین سو تو برو هم خواب دیکیم سلام این حیاتی کبچلیگه یاقی هم دیکن لگن که کبچلیگه گپیو ustalardan ham talant bor ekan u nima qilib yurishdi strokada deyishibdi ustalarda talant bor klient yo'q xolos ha talant bor klient yo'qning leysani ham ko'ryapsizlarmi u havoda ham yurib berishaveradida
Qizig'i yo'q. Hatto ham chaqiruvdan bormadi. Nima qiladi? Hatto ham chaqiruvdi kinoga tushasiz. Tayyor shogird bo'lsa, usta bo'lsa, nima kerak bu uni? Bizga qana shu ishlagi bo'lsa olaymi? Mashina olib olish kerak. Necha qo'yib qo'ysan, kelib olavermaysizmi? Mashina nima? Mashina mana hissasi qo'shilib qolsin. Otamjonni ham kam olmay mana. Yangi shogirdlardan biri deb-ku. Dadam bo'lmaydi, qaramaga. Hech qum o'rasmatdan hech qum. Ko'pchilik aytdi, bitta mikser olib berish kerak ustalarga, deyshtdi. Men aytdim, qo'llarni aralashtirgan, yaxshi boshqacha bir berdim. Mikser o'zimiz uyda ham bor. Ha. Faqat ovqatga ishlatyapmiz hozirmas. Ikkita ham bor. Ha. Hamda mashinani aralashtirgimiz kelyapti-da. Instrument ham bor, logik. Endi hali qiziqadi-da, bu narsalarni nima deydi mikser hamma joyda. Hali Rossiyada yurgan odamlar mikserda ishlatadi-da. Qilib mehnat qilib aralashtirsa, siz o'z qo'lingizda. Boshqarmaysiz. To'g'ri, unda mayin bo'ladi. Pulni mayin qilib o'ramiz. Ushbu bog'onacha dam olamiz. Ha, bo'ldi. Oyoqlarga dam bera olamiz. Ashnami? To'g'ri, to'g'ri. Gapi yo'q. Xudo xohlasa yog'ochi pulni o'ziga yetadi deyapti Azat akam. Endi yetmasa xudo xohlasa inshaalloh mana kartalar qo'yib boryapmiz. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursalaring tez kunlarda mana shu uyda bitiramiz. Endi mana darvozaxonani shillaka blokda urib olsak chiroyli qilib va ertaga o'zi ancha to'silib, yopilib qolar ko'cha taraflar. Shunaqa gaplar endi hurmatli obunachilar. Hozir bo'lmasam aptekaga borib o'sha xolamizga yozib bergan dorilarni chiroyli qilib olib kelamiz. Keyin bonuxonam chiqib qolsa Bonuxonni ham suhbatini olamiz, chunki kanalda Bonuxonam nima deydi, kak blogerdek chiqmasa zerikib qolyapti ko'pchilik. So'rashyapti hattoki, qani Bonuxon deb. Biz ham ertadan rosa kutdik-ku. Ha, aytmoqchi bugun ketib o'sha nimaga klinikaga ketib kelgungacha o'sha Asad akam so'rab qachon keladi deb. Hali zeriktirmaydi odamni. Endi sanatoriyaga yotqizamiz deyapti anor akam. Yotqizsangiz erkib olsa kerak aka. Usta, boshqa kamchilik yo'qmi endi? Hali endi dalinatovni obunachilar. Ana shunday turingda, ashta turib gapiringda hali bitta hali televizorni ichidan chiqib gapirayotgandek bo'lib gapirar ekansiz ramkada. Boshqa yo'q qo'yamayman. To'xtatdim, yoshlarga o'xshaydi. Assalomu alaykum dalinatovni obunachilari, charchamasin. Sizlarni mana ikki yoshga baxt tilayman. Aka baxtli bo'ling. Nari kanal nima bo'ling? Nari kanalga? Nari kanalga bo'ldim. Nari kanal. Bu qaysi kanal aka endi? Bo'ling kanali bu. Yoshlar kanaliga ham ko'rib yana hop. Yoshlar kanali? Qo'l ko'tarib ketadi, yo'ladi. Kirin tiliga bo'ling. Hamma yerda nima xonada o'zi? Ha, hammaga bir hamma o'zi bitirish kerak-da. Mana bu xonam bu. Qahramon aka, nimaga endi bu eng kichkina xona sizga? Keyinroqda bu. Yangi joylari ko'p. Yangi kelgan pasovnida. Ha. Bu joylari ko'p, shuning uchun. Ne gapi yo'q. Usta shogirdlarni qiynamaydi. Ha. Xudo xohlasa mana 3ta ustamiz, 3ta xonani kecha ertalab boshlangandi, mana bugun 2-chi kun kechikiryapti. Xudo xohlasa 2 kun deganda mana 3 kishi 3 xonani ko'tarib qo'ydi. Demak, bu degani bir kishi bir xonani 2 kunda bitirsa, tomini 1 kunda yopsa, 3 kunda bir xona uyda bir kishi solib qo'ysa bo'lar ekan-a? Gap yo'q. O'tiribsizlarmi? Ha, keling. Ha, dorilar olib keldim-da. Mana. Buni siz so'radingizmi, necha mahal ichishini? O'zlariga ham aytgan ekan, qog'ozda ham bor ekan necha mahal ichishi. Kelgan sirop, dorilar yozib berdi. Murodjon, men doktorlarni yozuvga tushunmayman, to'g'risida. Buni qarang. O'shani anaqa qildiraman. 2 mahal. Mana 2 mahal ekan. 1 mahal. Bunda yo'q ekan mana ustida. 1 mahal. 2 mahal. 1 mahal. 2 mahal ekan. Ha, ikkalalar tushunar ekansizlar, xullas. Yozuvga tushunmayman. Shu dorilar aytsalar yaxshi bo'lib ketadi-da hozir. Yoshingiz nechida? Men 50ga kirdim. Ha, doktorlardan ko'ra aptekachilar yaxshi ekan. Bu deydi, bu dorilar deydi, aniq deydi 50ga kirgan ayol kishiga. Aka dedi. Yo'q. Dedi, ha, desam
yoshlari kattaroq to'lacharog'adi dedi ha desam nafaslari ham qisargan asaldi dedi ha desam buqoqlari ham bormi dedi bormi haqiqatda buqoqim yo'q nafas endi mana yerda yozib qo'yganda qanaqa dorilar o'sha dorilarga qarab turib biladi u aptekachilar ham keyin aytdi o'sha yog'li aptekachi aytdi bu dorilar ham yaxshi yudi yog'li narsa emasilar dedi xamirli ovqat umuman emasilar dedi keyin ashu kalsiysi bor narsalar ko'proq yesinlar dedi o'zi andijonda shukurlajali doktor bor edi hozir ham bor o'sha doktor suvga guruchni qaynatib ozgina so'zini tashlab turib yerdi parxezni ovqat shu ekan o'zi o'zi shunaqa qilish kerak siz bilan biz qo'yoq qo'yishni ko'rsangiz keyin ani qog'oz yozib qo'yibdi bir haftada ikki mahalmi bir mahalmi 500 metrga yugursinlar deb yozibdi aytdimi doktor ham aytdim 500 metr 1 kilometrga yuguradi mahallani xotinlari mana shu kuniga yuradi ertam ham 7-8 ta xotin mana shunaqasiga xotinchalar ham yuradi to'g'rimi o'zi sog'lig'i o'zi kerak bizni mahalla xotinlari soat ertam ham 5-5:30 qortepadan yo'ldan qaytib kelishadi yana qaytib borishadi yana qaytib kelishadi yo bo'lmasa bunaqasiga chiqib ketdim bunaqasi deb qumaxona bilan kelishadi to'g'ri bu gap bor o'g'illar bittasi vazib yuradi ha ana shunaqa o'shanga doniyorimga aytdim bolam uyimiz bo'lsa 4 ta g'ulik qilaylik g'ulini mo'y yo'lga qo'yib yuboring o'tin qoqsan quv yuraveramiz desam aya bo'pti deydi haligi chol kampir moli bor mahalda o'shani boqib nima bas edimda yengil edim ham unaqa bas endi mana bultirdan shaxiga mana shu bu revmatizm bas ekan revmatizm bas deyishdi revmatizm nima man qildog'im keltirishdida revmatizm bas ekan bu o'sha haligi kelimekov davridagi qol ekan anaqalar ekan xolos bu ha qanaqa davr o'shunaqa aptekachi esimdan chiqib qoldi topa aytolmay turibman ha ular shunaqa qanaqa davr bo'ladi o'shanda o'zini kelimek davri bo'ladi o'shani olayotgan qol ekan nush qutlar ekan bu manga kelayotgan a shunda lechenie olib tursangiz 1-2 yilda o'tib ketar ekan shudan kasal bo'lib o'tib ketar ekan shu haligi kasallik bu oyog'im ishishi qo'lim undoq oyog'im bundoq ishib ketishi mana qo'lim undoq bo'lib ishlari o'sha kelimek davrida nimasi ekan doktor ham shunaqa dedi opa siz revmatizm bas siz revmat tutadigan mahalla o'tgansiz qari deysiz revmatizm bo'lmaysiz hayotingizda dedi faqat o'sha bosqichma bosqich o'tib kelayotgan nimani siz revmatizmni sizni qo'rqitib o'tqizib qo'yishgan xolos dedi siz harakat qilishingiz kerak dedi sizni revmatizm o'sha ko'p yurgancha revmatizm ishib ketyapti o'shani ozroq yundiganchi siz o'tirib qolgansiz deyapti ertam ham majburlab yurib chiqaraman mana shu yoqqa katta yo'l bo'yi borib kelasizmi o'zi bir borib kelsa o'zi yetadi o'zi qizingiz bilan a mana qizim qayiniz bilan ovga borib kelasiz buyerda endi haligi doktor aytdi kuniga dedi siz 500 metr emas 100 metr yurib ko'ring oyog'ingiz ishib ketar ekan o'shani nimasi o'sha oyoqni o'rgatasiz dedi 100 metr yuring dedi o'sha o'lingizni 100 metr yuring dedi yana 100 metr qo'shing dedi bir haftadan keyin 500 kilometr 500 metr keyin 500 kilometr o'tib ketasiz qorti beg'oblar tashlab qo'yaman balki belgi u ham bo'laveradi shunaqa borgan erinasizda bu yoqqa qarab kelaverasiz uyingizga tezroq ham bo'ladi tanjonlaringiz sog' bo'lsin rahmat umrlaringiz sog' bo'lsin nima niyat bilan qilamiz allohim niyatlaringni bersin yigit boshlaring egilmasin allohim o'zi bandani muhammad rasululloh ummatim dedim hazrat sherlar yopirim hazrat bo'yi payg'ambarlarim yigit berim er berim o'zlari madadkor bo'lsin ayollar bu fatmon anomiz o'zlari dafiyat qilsin ikki dunyolaring obod bo'lsin allohim mandan qaytmas ollohdan qaytsin olloh qilgan gunohlarimiz o'zi kechsin allohga rahmat mehrlaring rozi bo'lasizlar hurmatli obunachilar mana sizlarga blog turishni ham boshladik jami nechta keldi hozir 3 reys keldimi 3 reys 160 tadan kelyaptimi 160 tadan 3 reys keldi xudo xohlasa 600 ta aytganmiz mana shu devorni ham ko'tarib nechi qator uriladi endi 8 qatormi 8 qator urarkanmiz xudo xohlasa keyin tomni yopamiz bo'lmasam bugun uyga qaytyapmiz har doimgidek yuringlar olib ketay marg'ilonga choypoy qilib mehmon pehmon bo'lib usta olib ketaveray xudo xohlasa boshqa xudo xohlasa to'y ham ko'pchilik qiziqyapti xudo xohlasa to'ylar qilamiz hammani aytamiz to'ylarga xudo xohlasa ajizaxon a sizlarga ular urmoqchimi o'rganmoqchiman ipni solsangiz kerak bo'ladi ayniqsa mana bu akamizni xudo xohlasa qo'llab quvvatlab turinglar aka dalina dalina tv'ga omad tilaymiz
Salvan uzun oldu lan. Salvan uz kanalı duyarsınlar, Xudo xolasa çıkadı. İnterviyu verdim. Albatta o'chsin. Karvon uz kanaliga Nagizaxon bor haqiqatlarni aytibdi, bo'lmasa o'tinglar. Juda qiziq narsalarni so'radim. Yo'q-a? O'tta qiziq narsalar-da. O'ta ham. Bo'lmasam akamni o'tib qo'llab-quvvatlab olasizlar. Kommentariyaga yozib qoldiramiz. Endi bu kim desanglar, qisqacha tanishtirib o'tay. Endi ustozimizning jiyani bo'ladilar. Ha? Qanaqa jiyan bo'lasiz? Ammasini o'g'li bo'ladi. Ammasini o'g'li bo'lasizmi? Ammalarini o'g'illari bo'ladilar. Karvon uz deb kanal ochdik. Akam yaqinda Rossiyadan kelganlar, Xudo xolasa bizga havas qilib, shu ya'ni o'zlarini akalariga havas qilib bloger bo'lmoqchi. Xudo xolasa, shuning uchun qo'llab-quvvatlab olasizlar. Kommentariyaga silkasini qo'yib qo'yaman. Karvon uz deb o'tib, Dalina TV'dan, Xotamjondan salom, Dalina TV'dan keldik deb o'sha oxirgi videosini kommentariyasiga yozib qoldiringlar. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Hay. Bo'lar ekan.